Çıkarayım da hakkani olsun bana. Hakkani olsun. Yapıyor. Bana. Kinopçanı bastım, yap yaptı. 0 faizlik variant. Avto variant. Bozol sisteması da gelişli olarak. Ana dostum, anca mınca avto salon kı vermedi. Gebilen katli nazar digeniz, eşi arabası bu senem, takıp kuru bu senem, gelişli olarak. Bozol gelse alınadı, nakliye makılıp, gelişli. O sen alıktan ayrı olalım. Ha, sizler ondaki yine marka veresin. Gentra patlamasa ki Malibu'nu amakilere kegen. İştilerim mi? Malibu'da amakilere kepti. Dostlar, Eka Motors hafta sonuna gelgemiz. Bu yerde elektromobillerde en yengileri kegenegen batafsıl malumatını belişke hareket kılamız. Video yoksa like basıp dostlarınge Fadili Sakpesi'ne en cüdeyem kursan bulamız. Assalamu alaikum, çarçama yapsın ama ki. Assalamu alaikum, çarçama yapsın ama ki. Ama mısınız? Yengi modelimiz kirip kegen değişti. Şu sebepten kegen edik. Yani ki Muşni malumat berasızlık ümit tabısı da olası. Xitoyda Tesla'sı deyişadi buni. Bu Xitoyda trendi. Katta bolalar mashinasi. Tushunarlik mana do'stlar oldindan ko'rinishlari bu Malibu'ga raqobatchi shunaqami? Menimcha aka buni Malibu'ga taqqoslash bu gunoh bo'lsa kerak. Gap yo'q. Xo'p. Bu avtomashinamizda 360 gradli kameramiz bor. 360 gradli kamera aka LED yani LED optikaları da ki BYD Technology nima alohida bir brend ishlab chiqaradi buni optikalarini oldin ham orqalar orqa. Hozir bu Tesla ga raqobat desak adashmagan bo'lamiz. Ha, Tesla ga raqobat. Ma do'stlar, tanirov turib olsalar ham boru. Chistali Neabishning avtomashinaga aylanib ham qoladi. O'zi turishi ham Neabishning oldi sensorli datchiklarimiz bor. Lyuklari qaranglar, derisga ochilib turibdi. Ko'rishlaring mumkin do'stlar. Va 19 dyumli ushbu avtomashinamizda saka diskalik bu komplektidagi. Ha, bu o'zi zavodskoy. Endi ichki dizaynga ahamiyat beradigan bo'lsak, bunga tonirovka urilganmi? Yo'q, o'zi zavod tomonidanmi? Ha, zavodskoy qoraytirilgan ekan do'stlar. Kelinglar tashqi ko'rinishini bitta ko'rib olsak-da, keyin ichiga sayohat qilsak. Ammo orqa optikasi bor-u, jinni qiladi. Gap ochig'ini aytaman do'stlar. Kechki payt shahar ichida yurganda Neabishning avtomashinaligi yaqqol bilinib turadi. Nima maqtayapman? Sabab o'zimga yoqqani uchun shunaqa maqtayapman do'stlar. Orqada sensorli datchiklarimiz bor. Yana bir narsaki, hozir mana shu to'rtta qo'limni qo'ysam spor ketsa-da. To'rtta qo'limni qo'ysam, sindiradimi, sindirmaydimi qo'limni? Sindirmaydi. 100%. 100%. 100%. Bo'ldi, gap yo'q. Eshitilaring, tekshirib ko'ramiz. Hozir men qo'limni qo'yaveray, sizning qo'lingizga ko'p narsa kerak. Gap yo'q, mana bosyapman. Mana, sal chiqaring-da, haqqoniy bo'lsin mana. Haqqoniy bo'lsin. Gap yo'q. Mana, knopkani bosdim, yopyapti. Oridimi, ormadimi? Sal oridi. Sal oridi. Ya'ni kalbasa bilan 3ta, 2ta kalbasa bilan sinab ko'rsa bo'ladi. Haliga izini bildirish uchun. Xo'p, orqada sensorli datchiklarimiz bor ushbu avtomashinamizda va e'tibor berishlaringiz mumkin do'stlar, bu yerga ya'ni avariyangi situatsiya bo'lib qolsa, tushunarli, bu yerda zaryadniklarimiz, buncha bu zaryadniki ko'p. Zavodskoy komplekt o'zini komplektida bo'ladigan 3.5 kilovatli zaryadniki ham bor. 3.5 kilovatli. Bu bo'lsa kerak. 3.5 kilovatli zaryadnikidan tashqari biz salon tomonidan qo'shib beriladigan 7 kilovatli zaryadniki bor. 3.5 kilovatli zaryadnikida mashina 20 soatda turadigan bo'lsa 7.5 kilovatli zaryadnikida akkumulyator yo'mkisiga qarab aka 10 soatda turadi. Ozmoni ham bitta ko'raychi, chekkada boshqacha turadi. Ha, bu o'zining rezetkasi alohida. Bu hozir dvigatel hisobidami? Ha, mana shu ko'rsa bitta ekan-a. Bu mashinaga tiqilgan joyi, bu oddiy razvedkadan dvigatel qilingan joyi. Shunaqami? Tushunganingiz bo'lsa? Bu yerda qo'shimcha jihoz, ya'ni jilet bo'lsa kerak, ha? Bu yerda bu nasos. Ha, bu kompressor, nasos, klei.
kilay. Buni qana ishlatamiz deganlarga nasosni bunga tiqasizlar, o'zi teshilgan joyini yamaydi. Gap yo'q. Orqadan bitta yoping, bitta bu tomondan ham ko'raylik. Orqadan ko'rinishlari uzoqroqdan do'stlar. Mana pastroqdan ham bitta ko'rsatib beraman sizlarga. Gap yo'q. Endi asosiy yangi avtomashina bo'lgani uchun shu avtomashinamizni to'liq ma'lumotini berishga harakat qilamiz. Bu podveskalari qanaqa? Podveskalari ham ular Mercedes kompaniyasi bilan sarmoyasini ishlab chiqaradi. Pashti Mercedes bilan bir xil o'ta yumshoq podveskalar ekan. O, nezavisiymi podveskalari? Orqasi nezavisiymi, oldi Markvesini? Ha, oldi Markvesin, orqasi nezavisiymi. Shu tilim kemay qolaveradi, shu gap yo'q lekin. Orada sizlarda ham bo'ladimi? Agar bo'lgan bo'lsa like bosib beringlar do'stlar. Xo'p. Gap yo'q. Ushbu avtomashinamizning narxi qancha? Buni 50 ming dollar sotyapmiz. Realni oladigan odamlarga 48 ming dollar qilib beramiz. 48 ming dollar qilib beriladi. Endi kelinglar, ichki tomonlarini bitta ko'rib bersak. Nimaga bu avtomashina shunchalik puliga arziydimi? Ko'ramiz. Mana do'stlar. Ichki tomonlari koja, polnosti koja bilan ishlab chiqarilgan va ushbu avtomashinamizda ichki tomonida 6 kolonkasi bor. Mana porfirinli koja, ushbu avtomashinamizda 6 airbagimiz bor. Mana va e'tibor berishlari mumkin, bu yerda xromni detal ishlatilgan va bu yerlariga ham hattoki koja. Naturalni, ya'ni oddiy koja bas, o'sha qimmat kojadan urilgan va sidinalarimiz porfirinli koja, o'sha teshik-teshikligidan. Xo'p, mana polnosti ko'rinishlari. Pashti Mercedes o'xshab ketadigan dizaynda ishlab chiqarilgan. Mana bu yerga e'tibor bersanglaring, xuddi 222 ni eslatib yuboradi. Va do'stlar, bu yerlarimiz ham datchida, sensorda. Mana luklarimiz ham hattoki ochilib yopilishi sensorda. Uji mana yopilyapti. Ana gap yo'q. Hozir yana qayta ochib yuboramiz. Bosib tursangiz ham ochilgani bor ekan. Bitta urib bersak, polnosti ochar ekan do'stlar. Gap yo'q. Oxirigacha ochsa ham bo'ladimi buni? Aha, oxirigacha. Pardanimi? Ha. Parda polnosti ochiladi. Ana lyuk yarimigacha ochiladi. Tushunarli. Xo'p, endi ushbu avtomashinamiz hozir 32% lik zaryad bilan do'stlar 61 km yurar ekan. Bitta to'liq zaryad qanchaga yetadi? 506 km yuradi. 161 km yuradi. 32% zaryad qilsin hozir. Ha, hozir kunda shunaqa. Lekin to'liq zaryadi bilan 506 km yuradi. Va do'stlar, e'tibor berishlaringiz mumkin, mana ashpkalar holati, hattoki dizayn yorib yoribdi bor-ku. Gap ochig'ini aytganda. Xo'p, yana bir narsa aytmoqchi edim. Bari qop ketdi. Bari qop ketdi. To'g'ri, orqa tomondagi bari qop ketdi. Do'stlar, gap yo'q. Mana. Ana. Ana komfort, atotsiz, podstakanchik. Xo'p bo'ladi. Va simsiz zaryadniklarimiz bor. Bu birinchi pozitsiyasimi shunda? Fullida. Fullida sensorda bajaradi. Bu yerda sensorli tizima ham bor. Full versiya. Agar zakaz qilgan bo'lsak, full versiyasini ham olib keladimi? Do'stlar. Bu avtomashinamizda ruli juda ham yengil, ko'rishlaringiz mumkin. Elektrosvilit rullarimiz ushbu avtomashinamizda sidinalarimizni legrovka qilish imkoniyati bor. Hozir uni ham ko'rsataman. Bu yerdan mana sidinalarimizni shopir tomonidagini legrovka qilish imkoniyati bor va bu yerda polosa udrujeniya, stabilizator. Xo'p, bu yerda qorli yo'llarga ham bor ekan. Bu yerlari sensorda bajariladi. Bu yerda simsiz zaryadga qo'yish imkoniyati ham bor. Bu yerga telefon va bu yerga ham simsiz zaryadga telefonni qo'yib berish imkoniyati bor. Naddu funksiyamiz bor, isitish, sovutish sidinalarimizning funksiyasi bor. Xo'p, endi yana qaysi qismi qoldi? Sizlarga ko'rsatayotgan asosiy pulini aytildi. Endi aksiyalarini aytishga harakat qilamiz. Ushbu avtomashinamizni kelinglar bu yerlarni ham batafsil ochsak. Mana. Parfirinli koja ushbu avtomashinamizda va bu yerda ham juda ham kenggina joy bor. Mana.
yerga kalit qo'yib bersalaringiz bo'ladi, xolasalaring bu yerga. Xullas udobni joyiga, o'zlaringizga yoqtirgan joyiga qo'yishlaringiz mumkin. Va rollarimiz elektronik tarzda tushib ko'tariladi va stali nima deydi? Cruise control avtomashinamizda bor ekan. Gap yo'q. Lekin bola mashina jinnisi ekan. Gap yo'q. Xo'p, endi ushbu avtomashinamizni gazeta bir 12,000, 13,000 jentrani puli bor odamlar kelsa, ushbu avtomashinamizni olib ketsa bo'ladimi? Ketsa bo'ladi. Olib ketsa bo'ladi. Ya'niki, uzoqib ketsa o'sha 12,000, 15,000 puli bo'lgan bo'lsa, olib ketsa bo'ladi. 4 yilga maydalab berishga bank orqali bo'ladi. Ofitsialni bank orqali yoki avtolizing bo'ladi. Xolasa avtolizing, xolasa hamkor bank orqali. Любой bank o'ziga udobniy bank topsa, protsenti ozroq bank topsa o'ziga shartnoma tuziladi, kontrakt tuzilib turib, qilib beriladi. И keyin buni zakazga olib kelsa ham bo'ladi, boshqa modellarimiz ham. Любой электромобиль. Inamarkalar bo'lsa-chi, misol uchun Camaro bo'ladi, Range bo'ladi misol uchun. Любой, farqi yo'q. Ha, farqi yo'q. Pulini bersa, soqqasini bersa, eshak ham olib kelamiz demoqchisiz. Gap yo'q. Taka bo'lsin, sut bersin, yangi mashina olib kelaverasiz. Gap yo'q. Xo'p, bu avtomashinamizga, ya'niki xolagan avtomashinamizga to'lovlar bor ekan do'stlar. Necha kunda zakaz bersak olib keveriladi? 90 ish kuni aka. 90 kun shartnoma bo'yicha. Sinovgan vaqt 30-35 kun ichida mashinalar kirib kelyapti. Ya'ni 30-35 kunda ushbu avtomashinalarimiz kirib kelyapti, ya'ni rastamoshka bo'lib tayyor. Qani, patruch. Tushunarli. Navbatdagi avtomashinamiz BYD-ga, hatchback varianti, ikkalasining firmasi bitta. Sal prostoyroq variant ishlangan. Buni narxi qancha? $27,000. Ustupka qilib beriladi bundan. Ha, qancha skidka qilib beriladi agar nima qilgan bo'lsa, pod zakaz bo'lgan bo'lsa? Naqd pulga bo'lsa 25 ming dollarga beriladi. Naqd pulga bo'lsa 25 ming dollarga beriladi. Ana do'stlar. Xo'p, bu avtomashinalarimizga yana bitta narsaki, kompaniya tomonidan, ya'ni avtosalon tomonidan 0%lik bir imkoniyati bormi? CVS qilsak, bir yaxshi oymoy qilib beradigan bo'lgan bo'lsa, xijolat qilmaydigan bo'lsa bir iloji bormi? Iloji bor aka. Iloji bor. 0%lik variant, avtovariant. Bozor sistemasida kelishilaveradi. Ana do'stlar, ancha-muncha avtosalon qilib bermaydi, lekin mana qilib berishyapti. Bir og'zim o'sha boshliqlardan so'raganidek, telefon qilsin, yaxshi bolalar bo'lgan bo'lsa ko'ramiz deyishdi. O'ylab ko'rishar ekan o'shanda ham to'liqroq sizlarga ma'lumot beradigan bo'lsam, o'ylab ko'rib javob berilaveradi. Xo'p, 0%lik. Ya'ni uzoq qilib ketsa 3-4 oyga berishsa kerak. Yana bilmadim, yana kelasizlar, telefon qilasizlar, ma'lumot olishlaringiz mumkin. Xo'p, bu avtomashinamizga necha pul bilan chiqadi? Bitta pasportga 50% to'lasa hamkor bank orqali qilib beramiz. 50% premierni qanchadan atrofida bo'ladi? 12,5 atrofida. Demak, ya'niki hozir 6,000-7,000 puli bo'lgan bo'lsa, значит 25% to'lab olib chiqishni ham imkoniyati bor. U shartlarga qanaqa kelishamiz? Ish haqqi bo'lish kerak menga? 25% ish haqqi kerak. Agar 50% to'lagan bo'lsa, ish haqqi shart emas. Batafsil to'liq men hozir do'stlar reski ma'lumotlar berib ketyapman. Asosiy ma'lumot imkon qadar o'sha kelsalaring yana bir qator berilaveradi do'stlar. Bu avtomashinamiz qanaqa model? Volkswagen ID.4. ID.4 elektromobil. Cross Pure Plus modeli aka. Buni narxi qancha? Buni narxiga mashinamiz jinda yurgan mashina, 4700 km yurgan. 4700 km yurgan. $40,000 deyapmiz, kami bor aka. $40,000 kami bor ekan do'stlar va bu avtomashinani xolasak, kech paytmi, kunduzimi kelib minib ko'rib, haydab ko'rib olsak bo'ladimi? Test drive imkoniyati bor aka. Test drive bor ekan do'stlar. Bunga ham necha pul to'laymiz oldindan? Oldindan o'sha kredit qilmoqchi bo'lsa, ish haqqi bo'ladigan taqdirda 25% to'lab kredit qilsa bo'ladi. Necha pul atrofida boshiga to'lov qilamiz? Hozir endi bu narxi kelishilgan holatda. Ha, kelishilgan holatda. Ya'niki o'zim guvoh bo'lgan, oldingi safar ko'rsatgan modelimiz ham bor ekan. Shunaqa modeldan
yana kepti. Xo'p, o'zim guvoh bo'lgan narsa shundaki, bozor sistemasiga o'xshab buni ham kelsalaring bo'ladi. Ya'ni qo'l siqib aka bering, menchaga bo'lsa shunaqa sistemalari ham bor. Imkon qadar bozor sistemasini ham kelsalaring bo'ladi do'stlar. Xolasalaring o'sha mashinasi, Devo avtomashinasi bo'lsa, Inamarka avtomashinasi bo'lsa, tashab ketsa, uni ham kelsa bo'ladimi? Kelishib olib qolamiz. Ana bo'lsa. Ana bo'lsa. Bu gap bilan qat'iy nazar deganingiz, eshak aravasi bo'lsa ham, taqir tuqur bo'lsa ham kelishilaveradi. Bozorga solinadi, narxiga nima qilib, kelishilib o'sha narxdan ayirib olamiz buni. Ha. Sizlar o'rniga Inamarka berasiz. O'rniga jinda yetmasa-da plata qiladi. Agar ortib ketadigan bo'lsa biz pul beramiz. Ana do'stlar. Undan qimmat mashina bo'ladigan bo'lsa, bular pul berib sanoma olib qo'yishavar ekan. Yangi mashina olib keltirasizlar, xudo xolasa. Yap yo'q. Bo'lsa shunaqa bo'lsa. Xo'p. Navbatdagi avtomashinamiz GAC Aion S. Toyota GAC Aion S. Toyota bilan совместно mashina ishlab chiqaradi bu kompaniya. Aha. O'ta nadyojno mashina, sedan, ichlari keng. Mers, salkam Mers, sportivniy Mers. O'tgan safar agar qiziqqan, qiziqayotganlar bo'lsa, ushbu avtomashinaning to'liq obzori bundan oldingi videolarimizda bor. Ko'rsalaring, to'liq ko'rsatganmiz bo'lsa, xullas shunaqa mashinadan bitta aka minib ketdi. Shaharda to'g'risi bor. Neyabishni ko'rinar ekan. Orqa optikalarini ham kelinglar-da, orqa optikalarini ham bir qator ko'rsatib bersam, ichki ko'rinishi mana Mers salkan. Gap yo'q. Mana orqadan ko'rinishlari. Bu ham elektromobil, do'stlar. Keyin to'liq ma'lumotni Instagram sahifa, qaysi sahifa? Akomotors.uz. Pastda opisaniyadagi Instagram sahifamizga obuna bo'lsalaring, Telegram sahifamiz ham bor. Ikkalasida podrobniy informatsiya beriladi aka har bitta mashina. Har bitta mashina to'g'risida informatsiya ham berilib borilyapti do'stlar. Yanaki, hattoki mashinaga zakaz bersalaring, telefon nomerlaringa kulli nimasi ham yetib boradi, ya'ni ma'lumoti, atchoti boradi. Xo'p, bu avtomashinamiz narxi qancha? 30 000 dollar aka, ustupkasi bor bunda. Naqd bo'ladigan bo'lsa, ustupka qilib beriladi. Naqd pulga qana olamiz? 29,5 mingga olsa bo'ladi naqd pulga. Naqd pulga 29,500. 500 ga olsa bo'lar ekan do'stlar. Xo'p, agar zakaz berib olayotgan bo'lsak, zakaz berib oladigan bo'lsa, 1,5-2,000 dollar arzonroq keladi. 30-35 kun ichida mashinasi kirib keladi. Primoy zavoddan odamni o'sha nomiga kirib keladi mashina. Ya'ni 1,5 ming dollar yutib qolganimiz shundan bo'lyapti-da, primoy zavod tomonidan nomiga chiqqani hisobiga yutib qolyapmiz. Tushunarli. Navbatdagi avtomashinamiz Neta Yupro Turius. Hozirgi kunda Farg'onaning o'zida ham juda moda bo'lgan mashina. Yetti sakkizta sotildi ekan o'zi, do'stlar. Mana orqadan ko'rinishlari. Bizdan sotib olgan odamlar davolna bo'lib, hammasi chiroyli minib yurishibdi. 4 km yuradi Neta Yupro. Ya'ni qiziqqan odamlar bir-biriga oshiryapti demoqchisiz-da. Gap yo'q, mana. Do'stlar, sportivnik ichlarini ham bir qator ko'rsatib yordim sizlarga. To'g'rirog'i bu avtomashinalarni narxini ko'rsatishim kelovdi sizlarga. Ichini qiziqib ketdim o'zim ham gapingizga bo'lib. Xo'p, buni narxi qancha? Aka 30 000 dollar deyapmiz, ustupka qilib beriladi naqd pulga. 30 000 dollar deyilyapti. Qancha yuradi bu? 400 km yuradi. Ograniченияsi qanaqa? Ograniченияsi 150 ta ограничение qo'yilgan bo'ladi. Olib tashlasa bo'ladimi, yaxshi programmasi bo'lsa? Yaxshi programmasi bo'lsa olib tashlasa bo'ladi. Ya'ni o'ziga moslab chopayotgan qilsa bo'lar ekan buni ham. Gap yo'q. Xo'p, buni ham avtokredit, lizing qilib olish imkoniyati bormi? Misol hozir gapni ochig'ini aytadigan bo'lsak, ya'niki 5-6 ming puli bo'lsa ham, 10 ming puli bo'lsa ham kelsa, ushbu avtomashinalarni xohlaganini olib ketish imkoniyati bormi? Xohlagan mashinasini olib ketish imkoniyati bor. Agarda menga kattaroq gabaritdagi mashina kerak, krossover kerak deydigan bo'lsa, puli o'sha finansiyaviy tomondan jinday qiynalgan bo'lsa, xuddi shunaqa ko'rinishda boshqa mashinalardan tavsiya qilamiz biz. Не только именно bu mashina, balki shunga o'xshash keng, lekin shu cho'ntakli mashinalardan ham tavsiya qilamiz. Ya'ni budjetniylar ham bor. Variantlar ham bor. Aha, tushunarli. Yana do'stlar bitta tomoni bor. Pastda ham o'sha podvalda ham mashinalari bor. U tomonda kelganlaringda bir batafsil ko'rsalaring ham bo'ladi, xudo xolasa. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz Toyota Isuzu. Sportivniy variant, 204 tot kuchi bor ekan, maksimal tezlik 180 bularda. 5 sekundda 100 ga chiqadi. 5 sekundda 100 ga chiqadi. Sportivniy variant.
Sportivniy variant. Bu avtomashinamiz narxi qancha? 35 ming dollar. Ustupkasi bor, naqd pulga bo'lsa. Ha, ya'ni skidkasi bor demoqchi. Skidkasi bor. Aha, tushunarli. Xo'p, bu avtomashinamizga oldindan 25% to'lasak qancha atrofida chiqadi? 25% to'lansa, bankdan hisob-kitob berishadi. Uni podrobno telefon nomerlarda yoki Telegramda, Telegram sahifamizga yozsa, hamma mashina haqida podrobno informatsiya beramiz. Yana do'stlar, ana gap tasdiq bilan bo'lgan yaxshi, ya'ni telefon qilasizlar, xohlagan modelimizni batafsil ma'lumoti bo'ladi, faqat telefonga aloqaga chiqsalar, shu modeldan yo'lmas, shu modeldan zakaz bermoqchiman. Podrobniy ma'lumot bering, grafikasini Telegram orqali jo'natib yuboring desangiz, bemalol bular kompyuterdan ko'rib bemalol sizlarga grafikasini tashlab yuboradi do'stlar. Lekin o'sha Gentra qotillari deymizmi, shunga o'xshagan avtomashinalar kelgan, eng qiziqqan mashinamiz shu bo'ldi. Qo'ldan kelgancha ma'lumot berishga harakat qildik. Video yoqsa like bosib, do'stlaringa podelsa qilsangiz juda ham xursand bo'lamiz do'stlar. Adashdingiz, Gentra qotil emas aka, Malibu'ni amakilari kelgan. Eshitdilaringmi? Malibu'da amakilari kelibdi. Gap yo'q. Sog' bo'linglar, ko'rganda ko'rishguncha.